Ko'pchilik ayollar tamaki va ayrim yoqimsiz hidlarga ta'sirchan bo'ladilar. Shunday insonlar uchun maxsus aksessuar yaratildi. U atrofdagi yoqimsiz hidlarni bartaraf qiladi. Yangilikning asosiy vazifasi havoni filtr orqali tozalaydi va ma'lum miqdorda havodagi chang, hid va zaharli gazlarni o'zida saqlab qoladi. Shuningdek, tamaki hidining kiyimlarga o'rnashib qolishiga yo'l qo'ymaydi. Yana bir afzalligi yoqimli ifor bilan to'ldirilgan moslamaga egaligidir. U atrofga chirin hid taratib turadi. Yangilik ko'ylak yoqasining tagidan yoki shunchaki bo'yinga taqiladi.